Tinchlikmi, kampir, nima yig'layapsan? Мороженое yegim kelyapti. Jinnimisan shu sovuqda ya? Men emas, u xohlayapti. Rostdan shu yoshimizda ya? Uyat emasmi? Mayli, nima bo'lsa ham zo'r bo'pti-ku. O'g'il bo'lsin-da ish qilib. Mana, kampir, muzdakkina мороженое ichib ye. Voy, rahmat. Qulpinay yegim kelyapti. Uni qayerdan topaman endi? Men emas, axir u xohlayapti. U uchun olib kelaman, olib kelaman. Ye, shu yoshda g'alati bo'lar ekan. Ey. Mana, kampir, клубника. Ah, hididan yangi kiyim kiygim kelyapti. U nimaga? U токсикоз yangi turibmi endi? Men emas, axir u xohlayapti. Xohlamay qolsin. Hozir kiyimi, pensiya ham qolmayapti. Hozir. Kampir, mana olib keldim. Yangi kiyimlar qani? O, bu bobi очиститель zo'r narsa ekan. Eski kiyimlarni shuni to'g'riga tashlaysan, qaynagan suv solasan, bundan solasan, ana kiyimlaringdagi dog'larni hammasini ketkazar ekan. Oq kiyimlarni oppoq qilar ekan. Allergiya ham chaqirmas ekan. 100% Germaniya xomashyosidan qilingan ekan. Ha, yaxshi, lekin men tilla xohlayapman. Endi слишком qilyapsizlarda, kampir. Ha, qanday токсикоз da tilla xohlaydi? Bola tilla olib ber, tilla xohlayapman demasa kerak. Qanaqa bola? Ha, u xohlayapti deyapsan-ku. U bola emas. Ha, u kim? Nafs, meni nafsim. Men nafsingga. Aytdim, shu yoshda hech narsa bo'lmaydi-ku deb. Eslatding-ku yoshligimni. Aka, yaxshimisiz, yangam yaxshimi? Evet, ovozingni. Qani, bolam, bitta amakingni so'kib berchi. Yonmaydi. Dadasi, bolaga nimani o'rgatyapsiz? Aralashma tarbiyaga. Qani, bitta onangni ham so'kib ber. Ya пошёл. O'chir ovozingni. Bu yoqqa kelib o'tir. Jim o'tir. Qani, bolam, 50 gramm ichasizmi? Ichadimi? O, nima deyapsiz? Bizni toy bola 100 gramm ham ichadi. Dadasi, bolaga ichirmang. O'chir ovozingni. Tarbiyaga aralashma. Bola mana shunday bo'lib erkak bo'ladi. Go'r bo'ladi. Sizga o'xshab алкаш bo'ladi. Bor, qulog'im tagida shang'illama. Bor, yo'qol, ishingni qil. Ol, bolam, pomidor bilan закуска qil. Ha. Menga qara, Hikmat akangga borasan, bitta chiqishga aroq bilan nos sigaret olib kelasan. Ha, toy bola. Dadasi, bolani bunaqa narsalarga jo'natmang. Boring, o'zingiz olib keling. E, ana yerda bitta pimingni o'zi toqqa bir o'zi ketyapti. Bolangga jin urarmidi? O'zi tishi og'rib yotibdi bolani. Bo'pti, nos qo'yaman, yaxshi bo'lib ketadi. Aqi. Yutma. Kayfini olib bor. Dadasi, bolangizga qarang, mazasi bo'lmayapti, isitmasi chiqyapti. E, vahima qilma. Hozir choyga bitta narsa qo'shib beraman. Ertalabgacha terlab maza qilib chiqadi. Oh, hidingdan. Dod, meni ham boshim og'riyapti. Bu saniki boshqa narsadan. Bolani uxlatsang, seni ham davolayman. Bu yoqqa kel, dadasi, qarang bu sultomatingizga. Chekdingmi? Ha? Jinni. Ey, bu ertalabgacha ko'chada yuribdi. Ota bo'lib gapiring siz ham. Nima? Faqat urmang. Ana yerda bitta piving bir o'zi tog'da yuribdi. A, sani bolang erkak bo'lib yuradi ko'chada. Tirjayma. E, u pingviningizni maqsadi bor. Bunizni maqsadi ham yo'q. O'la. Maqsad nima kerak? Maqsad nima kerak? Hey, hey, bolam, qayerga olib ketyapsizlar? O'g'lingiz giyohvandlik va psixotrop moddalar savdosi bilan shug'ullanishda ayblanmoqda. Olib chiqinglar. Bolam. Kino ko'raman. Xuddi kinolarda edi, olib ketyapti bolangni. Ishon. Nima? Yana chekib oldingizmi? A? Pingvin bor-ku, pingvin. E, o'rsan shu pingvin. Bola dag'in ko'rmasin orqada. Ena, och qoldim. Ol bolam. Je. Voy o'lay. Bu yeyishda dunyoni yetadi uka. Ena, choy ichaman. Ay, choy. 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 Ena, namuncha bu jirtillaydi? Hey, jirtillama. Jamilaxon! Siz faqat meniki bo'lasiz. Nima deydi bu? Ena, nima deyapti bu? Mana Shumniki bo'ladi. Hey, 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 yerga qo'y, bo'ldi, bo'ldi. Qo'y, qo'y, tushirma, tushir. Hey, bo'ldi, hey, ha, bo'pti. Hey, hozir formada emasman-da. Ha, sen bilan keyin gaplashaman. Ha, ha, sen bilan keyin gaplashaman. Hali gaplashaman. Hey. Endi meni sevgim nima bo'ladi? E, yonib ketmaydimi shu sevgi? Mani seving. Ay, ichiga do'ning. Ey, bor, ey, yo'qol, ey. To'y bola. Ay, sizni bir ey. Aylantiring belga kuni, erta sahar shom va tuni. Shunda ochiq qalbim to'ri, agar sevsangiz siz meni. Shunda Bolam. ochiq qalbim to'ri. Men qishloqqa ketyapman. Ena, meni tashlab ketmang. Manu meni o'ldiradi. Sizni qayerdan topaman keyin? Voy bolam, xavotir olma. Sim kartamiz Mobi Uz. Kit Security degan xizmat bor. Bolang qayerdaligini ko'rib turasan. Bildingmi? Ya ha, bizni sim kartamiz Mobius, maza 70 tarifi. Internet uchun 150 gigabayt beradi. Instagram, messenjerlar, Telegramlarda foydalanish VIP. Yes! Telefonda gaplashish VIP. Qanday yaxshi. Uncha jirtillaydi bu. Jamilaxon! Jamila tog'li kuyovga yerga tegib ketdi. Ha, menchi? Mana beri Layli qayda yuribmanmi? Keyin menga uylan. Baxtli qilaman. Yo'q. Jamiladan zo'r joylar. Yo'q. Keyin uylan, baxtli qilaman.